Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Akmal Norqobilov, Sho'rchi tumanidanman, hurmatli vatandoshlar. Men kambag'alman, men qashshoqman loyihasini ilgari surib kelayotgan jigitman, hurmatli vatandoshlar. Pensiyani gapirishdan oldin xalqaro hamjamiyatda bo'layotgan voqealarni ham bir shingil shingil gapirmasak bo'lmaydi. Mana Suriyada Bashar Asadga xizmat qilgan ofitser bo'ladimi, general bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, tergovchi bo'ladimi, sudyasi bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, shu ana qamoqxonalarda qorovullik qilib odamlarga zulmlik qilganlarni ham birma bir olib kelib sud qilib, o'lim jazosini qo'llab yotibdi. Bu bo'layotgan voqea bu. Va endi Bashar Asadni davrida endi o'ta qirg'in bo'lgan ekanda, o'ta qirg'in bo'lgan ekan. Mana bu qorovulxonada kiradigan eshikning oldida turuvdi. Men og'aynimni ko'rgani keluvdim, mana bu menga zulmlik qildi deganda ham o'lim jazosiga qo'llayapti. Mana ko'ryapsizmi? Mana oqibat nimaga olib boradi? Jolloqqa joltaqillik qilgandan keyin oqibati ana shunday bo'ladi. Bashar Asad bo'lsa 135 milliard pulni olib, xotini bilan, oilasi bilan qochib yo'q ketdi. U qayoqqa ham boradi? Misol uchun, hali vaqt keladi, uni baribir qo'ymaydi. Hisobli dunyo degani ana shu bo'ladi hali. U boshlanishi u. Va mana Suriyadagi bo'layotgan voqea, hurmatli vatandoshlar. Mana Rossiyada bir zetchilar bor ekan. Va zetchilar mana Putinning jaloqi jultoqlari, zetchilar bir uchtasi o'tirib olib, televideniyada chiqib, bu yerdan internetlarga chiqib, Ozarbayjonni markazi, yana bizda turkiy xalqlarimiz bo'lgan Ozarbayjonning Baku shahriga Rossiyaning desant qo'shinini tashlashimiz kerak degan debdi. Ko'rdik uni. Shu gapni gapirgan zahoti Ozarbayjonning bosh prokurori birdan jinoyat ishi qo'zg'adi. Jinoyat ishi qo'zg'adi. Ana shu gapirgan gapi uchun. Mana ko'ryapsizmi? Ozarbayjonlik bizda turkiy xalqlarimiz bo'lmish Ozarbayjon xalqining bosh prokurori enasini halol emib, emchagini tishlab emgan jigit birdan o'zini anosini ko'rsatdi. Ko'rdingizmi? Qarang. Birdaniga. Bu endi bu uchalasini Yevropaga qochadimi va Rossiyada baribir og'darish bo'ladi. O'zi borib tayyor bo'lib qoldi uni. U aniq revolyutsiya bir balay battar bo'ladi. Haligi oti nima, ana Pushkin bordiku, Pushkin bo'lgan shoir. U aytgan, dahshat bo'ladi degan, revolyutsiya degan. Qirg'in barot bo'ladi degan, revolyutsiya bo'lsa Rossiyada degan. Baho berib ketgan. Ko'ryapsizmi? Kuni keladi. Ana shu uchalasini Ozarbayjonga olib kelib sud qiladi. Prokuror olib keldiradi. Chunki enasini emganda yaxshilab emgan, enasi ham yaxshilab emizdirgan. Qardosh xalqda, Xudo asrasin O'zbekistonning bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshevlardan o'xshaganlardan, uning o'rinbosarlaridan. Nimaga uchun bu gapni gapiryapman, hurmatli vatandoshlar? Inson, qarang, inson unga prokurorlik vazifasini berib qo'yibdi. Qonun ustuvorligini ta'minlash deb berib qo'yibdi. Ozarbayjonning bosh prokurori mana shu ishni qilganiga chin qalbdan aytaman. Onasini, enasini emchagini tishlab emgan jigit ekanda. Bu gapni bilasizlarmi, qachon gapirilardi? Bu gapirgan. Keksa bobolar aytardi. Kurash bo'lsa, bironta polvon shunday chiqib ko'tarib turib bir ursa, yiqitsa. Jigit enasini emchagini tishlab engim jigit ekanda degan gap bo'lardi. U ko'pkarida, keyin to'y olishlarida, to'y ko'pkarilarda ana shu narsani keksa odamlar gapirardi, hurmatli vatandoshlar. Bu gaplar bejizga aytmagan. Ko'ryapsizmi? Ozarbayjonni xalqining bosh prokurori gapirgan gapi ustidan birdan jinoyat ish qo'zg'adi. Jinoyat ish qo'zg'adi. U endi u uchalasi u o'tolmaydi endi, Rossiyadan chiqolmaydi endi. Shu Putinning orqasini jolab jultab yotaveradi. Shunday. Mana ko'ryapsizmi? A bizni O'zbekistondachi? O'zbekistonning bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshevchi, bir o'ris chiqib gapirdi. O'rislar o'zbeklarda Lenin jaratgan dedi. Shu gapi uchun kerak bo'lsa uning ustidan bosh prokuror jinoyat ish qo'zg'atib, O'zbekistonga kirish, kirmaslik uni birdan e'lon qilish kerak edi. Qolaversa u emas, Gitlerni bilan Ivanovni ekstraditsiyasini ham talab qilish kerak edi. Bosh prokuror, O'zbekistonni bosh prokurori, uning o'rinbosari ana shunday talab bilan chiqish kerak edi. Kim aytadi O'zbekistonning bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshev deb? Men tan olmayman u odamni. Rasvosini chiqardi O'zbekistonni prokuratura tuzilmasini. Abgor ahvolga olib keldi. Sog'lom bir 30% qoldi. Shuni ham tamom qiladi shu. Ha, bu o'tirishda. Buni ushlab o'tiradigan darajadagi prokuror emas u. Ochiqchasini aytamiz. Gitler nima Ivanovda ekstraditsiyasini so'rash kerak edi. Bu bir, ikkinchisi O'zbekiston xalqiga, o'zbek xalqini oyoq osti qilib gapirayotganlarni ustidan jinoiy ish qo'zg'ash kerak edi. Nimaga deganda Lenin yaratganmi o'zbek xalqini? O'zbek xalqi kerak bo'lsa eng kami 3000, 3500 yil bo'lgan yaralganimizga. Turkiy xalqlarni. Ana shunday gapni gapirganda O'zbekiston bosh prokurori ustidan jinoiy ish qo'zg'ash kerak. Ana shunda bu odam haqiqiy O'zbekistonni prokurori deb tan olardim. Men tan olmayman men. Prokuror emas bu. Butun O'zbekistonda qonun ustuvorligini ta'minlashni o'rniga rasvo abgor ahvolga olib kelib tashladi. Qani ko'ramiz endi sudyasi nima bo'lar ekan. Robbaxon Mahmudova. Ilgari aytardi. Itga deydi, qarang, itga 3 kun 3 kun ovqat bersangiz, 3 yildan keyin kelib qarasangiz ham shu it sizni tanib hurmatingizni joyiga qo'yadi degan. Biz 35 yildan beri prokuror bilan sudyani ularni boqib keldik. Natijasini ko'ryapsizmi nima bo'ldi? Bularni gapirishimiz kerak. Nimaga gapirmaymiz? Hurmatli vatandoshlar, hayotda bo'layotgan gaplarni ham gapiryapmiz. Mana xalqimizni ham asta-sekinlik bilan o'sha muxolifat kayfiyatiga o'tayotganlari ko'payyapti, safimiz ko'payyapti. Bu ko'payishlar juda kam. Ko'plashishimiz kerak. Millionlab, 2 millionlab, 10 millionlab, 20 millionlab odamlar muxolifat kayfiyatiga o'tishi kerak. Davlat bizniki, qo'limizda turibdi. Buni ota-bobolarimiz, momolarimiz, avlod ajdodlarimiz repressiya ko'rganlar. Meni momam ham ko'rgan repressiyani, avlodim ko'rgan repressiyani. Men shu avlodning farzandiman degan fikrga borish kerak. Biz jadidchilarning davomchilarimiz. Bularda gapirmasak bo'lmaydi, hurmatli vatandoshlar. Xalqimiz ongli ravishda ongsiz qilindi. Ongli ravishda qo'rqoqlikka o'tib qoldik. Bo'lmasam 25-yil noyabrdan beri pensiyani va Konstitutsion qonunning 46-moddasiga asoslangan holda ishlab chiqishdi, ko'rib chiqinglar deb. Tirik murda senator, tirik murda parlamentga, tirik murda hali prezident administratsiyasidagi ishlayotganlarga ham gapirib chiqdim. Qolmadi, hamma sohani gapirib chiqdim. Kuchlar tizilmalarini ham gapirdim, prokuror, sudya, ichki ishlar, DXX, PXX, hammasini gapirib kelyapman. Birortasi anaqa qilolmayapti. Nimaga uchun, hurmatli vatandoshlar, bilasizlarmi? Siyosat to'g'ri olib borilmayapti. Nimaga uchun mana shunday holga keldik? Muxolifat kayfiyatidagi odamlarni yo'qligining evaziga qo'rqoqlik kayfiyati paydo bo'lgani uchun. Ha desa qamaydi, ha desa o'qiladi. Qo'rqqan xalqmiz biz, ko'ryapsizmi? Nimaga uchun men Ozarbayjonni bosh prokurorini gapirdim? Nimaga uchun O'zbekiston Respublikasi bosh prokuror Ne'matulla Yo'ldoshev bilan Ozarbayjon prokurorining orasidagi tafovutni gapirdim? Ko'ryapsizmi? Chunki deganda biz xalqimiz qo'rqoq. Yaqinda bir anavi aytdi, birov aytdi, sudyaga baho berganda xalq tushunmaganda sudya tushunadimi, deyapti. To'g'ri aytyapti ana shu. Hurmatli vatandoshlar, muxolifat kayfiyatiga o'tmasak juda rasvomiz. Davlatning yer osti, yer usti boyliklari taqsimoti yo'lga qo'yilmagan. Tirik murda senatorlarimiz bor, tirik murda parlament deputatlari bor, spikerlar bor. Bularni hammasi abgor ahvolga keltirdi O'zbekistonda. Agar abgor ahvolga olib kelmaganda, noyabrda chiqishimni dekabr yo yanvardan pensiyani masalasini komissiya tuzib ko'rib chiqish kerak edi, Konstitutsion qonunning 46-moddasi bo'lsa. Prezident administratsiyasi to'g'risida qonunni bir haftaga qoldirmay ishlab chiqishdan ko'ra mana buni ishlab chiqish kerak edi. Xalqni manfaatini o'ylab ko'rish kerak. Prezident administratsiyasini o'zi 80%ga qisqartirib tashlash kerak. Hukumat bormi? Bor. Vazirlar mahkamasi bormi? Bor. Erkin berib qo'yish kerak, ishlasin. Qachongacha prezident administratsiyasidan topshiriq keladi? Bejizga gapirilmayapti bu gaplar. Hurmatli vatandoshlar, kecha mana qaranglar, mana shu kun o'zida mana bu Otabek Bakirov, mana shu ko'ringlar, hurmatli vatandoshlar, kuni kecha chiqdi. Kuni kecha mana shuni ko'rib chiqing, ko'ringlar, hurmatli vatandoshlar. Juda oqilona, juda fikrli, keng doiradagi masala gapni gapirdi. Men qoyil qoldim. Shunday yigit qizlarimiz bor ekan, shunday yurtning farzandlari bor ekan. Rahmat ana shu yigitlarga, shu qizga, shu jurnalistlarga, shu haligilarga rahmat ana shularga. Juda chiroyli, ma'noli, mazmunli qilib gapirishdi. Rahmat shularga. Shularni tarbiyalagan ota onasiga, o'qitgan o'qituvchisiga rahmat aytishimiz kerak. Juda yaxshi gapirdi. Mana shuni ko'ringlar, hurmatli vatandoshlar. Keyin yana bitta narsani, O'zbekistonda atom elektrostansiyasi kerakmi, yo'qmi degan masalada Baxtiyor Karimov degan bir professor olim odamimiz bor ekan. Bizni yurtimizni farzandi ekan. Juda ma'noli, mazmunli qilib, chiroyli qilib gapirdi. O'zbekistonda atom elektrostansiyasini qurish mumkin emas dedi. Bizni sharoitimizga to'g'ri kelmaydi dedi. Unga esir qarang, esir vaqtida atom elektrostansiya qurishi eng katta, eng ko'p nomer 1 korrupsion holat bo'lgan ekan. Mana shu atom elektrostansiyani quramiz desa, SSSR vaqtida juda katta pul o'marilgan ekan, xalqning puli. Ana shuni ham Baxtiyor Karimov degan professor gapirib chiqdi, savol javob bilan gapirib chiqdi, isbotlab beryapti. O'zbekistonda hali atom elektrostansiyasi umuman keragi yo'q, bu xalqni qoqshatib o'parib ketadigan, pulini o'parib ketadigan holat deb baho berdi. Men o'zim shunday ham baho beryapman, o'zimni fikrimni aytyapman, chunki biz issiq o'lkada yashaymiz. Bu to'g'risida gapiramiz yana, gapirib chiqamiz. Pensiya to'g'risida gaplar ham mana shu Otabek Bakirov degan zo'r yigit ekan o'zi aslida. Ana shu bola shunday yigit qizlarimizda senatga senator raisi, parlamentga spikerni boshlig'i qilib qo'yishimiz kerak birikib. Rasuljon Kusherbayev bor, ko'p yigit qizlarimiz bor, sog'lom fikrli yigit qizlarimiz ko'p. Mana shularni qari takalardan voz kechib, shularni senatorga, deputatlikka saylab qo'yishimiz kerak, chunki deganda bunday yigitlarda juda kamdan kam bo'ladi. O'ziki mana shu sentyabr oyida parlament bilan senatni butunlay tarqatib yuborish kerak, tarqatib yuborish kerak. Men prezident bo'lganimda tarqatib yuborardim, ushlab ham o'tirmasdim, butun qari takani hammasini jo'g'atardim. Xalq senlarni dastingdan mong nimadi deb hammasini отставка chiqarib yuborardim. Xalqni o'zi kerak bo'lsa kadrda olib chiqib, chiqarib olib keladi mutaxassislarni, keng qamrovli fikrli doiradagi insonlarni olib kelib qo'yardi. 5600 so'mlik prezident maslahatchilarini o'xshaganlarni umuman yaqinlashtirmasdi. Gapiraverishimiz kerak, aqlini ishlatsin. Nima uchun gapiryapmiz? Aqlini ishlatsin, kelajakni o'ylash kerak, shuning uchun gapiryapman. Hurmatli vatandoshlar, ko'ryapsizmi bo'layotgan voqealarni hammasini? Mana shuni ko'ringizlar, shu Otabek Bakirov bilan Kun Uzda chiqqan qiz bilan o'tirgan suhbatni, mana jurnalist qizni suhbati, savol javobi juda juda yoqdi. O'ylab ko'ringizlarda, yaxshilab ko'ringlarda, nimaga uchun jarimalar, haligi ballar nimaga uchun bo'lib ketayotganini bilib olasizlar, nimaga uchun pensionerlarni pensiyasi ko'tarilmayotganini ham ana shu yerdan bilib olasizlar. Hurmatli vatandoshlar, rahmat shularga. Vatanimizda, yurtimizda shunday farzandlari bor ekan, bu yurt hech qachon xor bo'lmaydi. Ammo lekin birlashib muxolifat kayfiyatiga o'tmasak, bu beshta siyosiy partiya va tirik murda senatorlar, tirik murda parlament deputatlari xalqni mangnitmaydi, jarimalar ko'payaveradi, norozilik kayfiyati ko'payaveradi, ko'payib ketaveradi. Muxolifat bo'lsa, prokurorni ham o'tirg'izadigan, senat sudyani ham o'tirg'izadigan. O'zbekiston Respublikasida konstitutsiya qonun ishlaydi, konstitutsiya sudyalar ishlaydi. Konstitutsiya sudyalarini xalq saylash kerak, raisini o'zlari saylab olish kerak. Mana shunday imkoniyatlar yaratadigan kuch bu muxolifat bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar, muxolifat kayfiyatiga o'tishimiz kerak. Yaxshi emas, siyosat yaxshi olib borilmayapti. Karim davrida ham shunday edi, Mirziyoyev davrida ham shunday bo'lyapti. Men afsusdaman, 4-dekabr 16-yil Shavkat Mirziyoyevga borib ovoz berganimda juda afsuslanaman. Alloh meni kechirarmikan deb o'tiribman. Mana shunday kayfiyatda xalqimiz ko'payishi kerak. Mirziyoyev, sizga ishongan edik. Lekin ishonchni oqlolmadingiz. Hurmatli vatandoshlar, pensiya to'g'risida gaplar to'xtatmaymiz. Davom ettiraveramiz. Yurtimizda Allohning o'zi asrasin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.